Olimpiadasi sizsiz ishimiz bitmasdi lekin. Qani, hozir bizni bilamiz, qani, adani yuragi sezyaptimi, onani yuragi sezyaptimi? Siz nima deb o'ylayapsiz? Qizmi yoki Qiz deb. Siz nimani kutyapsiz? O'g'ilga o'xshatyapsiz. Toksikoz ham o'g'ilga o'xshatyapti. Вообще chiroyli bo'lib ketyapsiz. O'zim yonlarida o'tiruvdim, перенос kuni. Sizchi, Shavsal, nimani o'ylaysiz? Voy, mani fikrim, man har doim уже ishonib qolganman, постоянно o'g'illar chiqib kelyapti. Qizchi? Qiz bo'lsa, man sakrayman, bilasizlar. Mayli, Chunki mayli. man qizlarni yaxshi ko'raman, o'g'illarimni eshitmanglar. Qizlarni yaxshi ko'raman. Rost, o'g'il. Sizchi, o'g'ilga o'xshab turibdi-da. Siz nima deb o'ylayapsiz? Двойняшка. Voy, endi bitta девочка. Девочка, biza qizlar yaxshi ko'ramiz. Siz nima deb o'ylayapsiz? Девочка xonim, sizchi? Voy, bizada ishlanglarmi? Kecha.